Aksaray Xiyalları Nəbican Tursun Söyümlük kitapxan Həmmedin qudretlik uluq Allah kəminini mana yana yeni səfər şərəfiga müyəssər qıldı. Ayrılan Asiya Avropa quruqluğu bilan Atlantik okean üstüdən uçub ötüb dünyanın ən zor və ən məşhur şundaqla ən sirliq və xasiyetlik romantik hem qabahatlik paytaxtı New York şəhəri asmanıga kelib aylanğanda tövəndəki acayip heyvətlik şəhər mənzərəsi qarab qalbim hayacan ilkiga çömdü. Çaxmaq tezlikdə xiyal ekranlarımdan Moskova, İstanbul, Taşkent, Almuta, Bişkek ve Beijing, Leningrad, Sofiya, Ürümçi şundaqla Aksu şəhərləri asmanında leyligen vaqtlarımda payda bulgan oylarım qayta əks etdi. Elbette her bir seferde yeni oy, yeni xiyallar, yeni təsiratlar. Ben bu təsiratlarımı siliştirip görüşke uğrundu. Kızık. Bu qitim tamamen başka təsirat. Ben buna cevap izleşke tirişdim. Xulasam şu buldu ki, bu qitim ben okyan atlıgan edim. Bulupmu 21. asır bosoğusuğa 2 yıl kalgan bu küllerde dünyanın siyasi, iqtisadi, medeniyet, manevi ve idevi hayatıga ciddi özgürüş kirgizishga texmi tirishayotgan hem shuningga qodir qudratlik bir elning havo bo'shlig'ida turib uning umumiy qiyofati ve realiy ve g'oyiviy qudratlari to'g'risidagi qiyoslar dunyosiga g'arq bo'layotdim. Men shuningga ishondimki, chuqum bu el meni Moskva xiyollarimning davomini surishga muvaffaq qiladi. Meni xiyollarimni reallikka aylantirish yo'ldagi kurashlarimda texmi tavlaydi. Aeroplan deresidan tövenge nazar saldım. Sansızlıgan çoxçuyup durgan igiz binalar arasından ayal erkinlik ilahini izledim. Ana, erkinlik ilahimi göründü. İlahның koludaki meş'el Allah'ıydı közge taşınıp duratdı. İhtiyarsız köz yaşlarım taramladı. Men közümni sürtüp sebdaşlarımga nazar saldım. Ularmı ayal erkinlik ilahini körüstüşüvatatdı. Lekin ularning közleridan yaş dökülmegen. Ularning közleridan fakat xoşallık, memnuniyet ve xotirjamlik aralash qiziqish, hatta iransizlik alametleri yığıp duratdı. Demek ular özlerini erkinlikning temin tetip bulgan adamlar deb hisoblagan bo'lsa kerak. Erkinlik ular üçün fakat ma'lum ijtimoiy doirada cheklanib qoldimi qandaq? Şu tapda ular mening vujudimda ve ruhiyetimde qandaq tuyg'ularning hukm surayotganligini bilarmi? Belki ular ko'z yoshlarimga qarab hayronlik his qilishar. Belki u yigitni yaxshi ko'rgan oshiqi kutayotganlik uchun uni ko'rishga aldirab ketib hayajonlanayotgandi deb o'ylab qolar. Ammo ular hargizmi mening ko'z yoshlarimning sabablarini o'ylab topolmaydi xolos. Men yanada ko'z yoshlarimni to'xtata olmadim. Allah mening mushundaq bechora qilib yaratib qo'yganmi yoki o'zimni shu bechorlik ko'chasiga o'zim tashlaganmi? Ah, men nima degan bechora ha? Mening ixtiyorsiz erkinlik ilohiga savol qo'yg'im keldi. Hatta uningga qoyig'im keldi. Hey erkinlik ilohi deb xitob qildim men ichimda. Erkinlik mash'ilni yondirdim. Otunumu tutaştırdım. Bu ot teptidin nurgun eriksiz köngüller illedi. Toңлыған tellerge can kirdi. Senin xasiyetini hemme biledi. Kullarını sunup meş'el teptin bilen beçarlarga saxavet qilish bilen birge aşu meş'el kötürgen gigant kulun bilen erkinlik düşmanlarını taza keliştirip bir şapak salsanlı kupayı kılattı. Ayrılan yine kondu. Men ig'ir tartib so'mkamni qo'lga ilib
aeroplandan tushishga tayyorlandim. Qalbim ichinish va tanholik o'tida ichishgandek bo'ldi. Musofirlik dardini tortib harmagan edingu, mana yana musofirlik. Men o'zimga ochiq qoidim. Shundaqli shu zaman musofirlar naqshisini esimga keltirdim. Uşaq balla o'ynaydi, tal chiviqni ot etib. Musofir balla yig'laydi, o'z yurtini yot etib. Shundoq men musofir, biz musofir, hammamiz musofir. O'z yurtimizdimi musofir, o'zga yurtdimi musofir. Musofirlar naqshisini bo'lishig'icha yangratib, sargandorlik va xoni vayronlik ko'chasida zar qaqshab yurganimizga xili bo'lib qoldi. Bu naqshini biz qavatli yaxshi ko'ramiz. Naqshimiz yangragan siri musofirlik psixikasi kundan kunga ulg'aymoqda. Men nima uchun mundaq musofirlik hisliga giribdor bo'ldim? Nima uchun o'z yurtimda, qisqasi o'z ajdodlarimning qonlari bilan sug'urilib, ularning umid nidolari bilan o'g'itlangan o'z muqaddas tuproqimda o'zimni mundaq musofir his qilaman degan savollarni qo'ymadik ham qo'ymayotimiz. Demak, men musofirlikni yo'qotish uchun boshqa sonsizlagan musofirlardek musofirlik yo'liga mangan edim. Ana shundoq sonsizlagan nima uchun degan savollarga haqiqiy javob izlash uchun musofir bo'lgan edim. Musofir bo'lgandan keyin texmi yaxshi musulmon bo'laman-da albatta. Men yanala o'zimga tasalli berdim. Demak, men shu sonsizlagan qarindoshlarimdek o'zimni aldash dorisi bilan o'zimni masxush qildim. Uyg'urlarning qon qinig'i singib ketgan o'zini aldash va o'zini papilash psixikasidan men qandoqmi qechib qutulay? Chunki menmi bir Uyg'urda. Men aeroplan eshigidan sirtqa chiqib, ko'nglim vallida yo'rib ketgandek bo'ldi. Men ko'rishni orzu qilgan Amerika senmi shu? deb xitob qildim o'zimga. Sen bilamsan, men Yevro Osiyo cho'ng quruqligining naq o'ttirisiga joylashgan haddi hisobsiz boylik bilan to'lgan teklimakan Jungariya otliq cho'llikning salamini elib keldim. U yerdagi xalq do'stlik umidi bilan sana tikilmoqda. U bek pak muhabbatga, mehr shafqatga, haqiqiy do'stlik va samimiyatga muhtoj. Sana o'xshash erkin ichilib yeyilib usul o'ynashga talpingan xalq. Sen shundoq bir xalqning Uyg'ur deb atilganligini, uning yer sharining eng ko'ni egilaridan biri ekanligini bilamsan. Söyümlük dostlar, men ana shundoq savol, xitob, o'kinish, kayish va tasalli hamda ishonch va umid ilkida Amerika hayotimni boshladim. Men televizorlardan ko'rgan Clinton va Gürgüy boshlarning miyiqida kulgan simasi Oqsaroy oldidagi bog'chadagi o'rindiqlarda Oq saroyga qarab o'ltirib, shirin xiyollarni surdim. Washington va Nyu-York ko'chalarida yurib, men kim degan savollarni o'zimga qancha qitimlab qo'yganimni bilmayman. Men ayol erkinlik ilohini silab turib, uning bilan yig'i-zari qilib turib so'zlashdim va munoziralashdim. Bu ilohmi mening daryodek oqqan ko'z yoshrimga qarab ko'ngli buzildi va beshimni mehriballik bilan siladi. Ham ilhom baxsh mehri bilan mening qo'limdagi mush mash'al cho'qim sening yig'ilaringni shodlik kulkulariga aylantirganga shen bechora inson. Men ani shuning uchun mana shundoq gigant turibman. Mening egizlikim bilan olamning hamma yerini ko'ra olayman. Hamma yig'i ovozini anglay olayman. Men sendek notuvan musofirlarga yar yo'lak bo'lish uchun mana shundoq turibman deb xitob qildi.
Men natuvallıqda belki dünya rekordunu yarata alaydigan bu ko'nglimni erkinlik ilohining bu samimiy xitoblari bilan papiliganda qilib o'z-o'zimga qayta tasalli berdim va oh ulug' Xudo, mendek musofir bandalaringni hech unutmaydiganligingga ishonaman. Hem senden şunu tilayman deb qo'limni duoga ko'tardim. Men musofirlikni tushungan sari va his qilgan sari Allah'ni ko'proq eslaydigan bo'lib qoldim. Ilgari muqaddas Qashqar Hitka jamoasiga kirmagan bo'lsam, mana endi Amerikaga kelib Washingtondagi bizning ashu Hitka jamoamizning tarixi bo'lmagan yangi masjidga doim berishni unutmaydigan bo'lib qoldim. Qisqasi, Allah'ning bu yerdagi muqaddas uyida musofirlik va g'ayriblik tuyg'ularimga xotima berish uchun ko'proq nido qildigan bo'ldim. Amerika hayotim meni ilgari hayot musofirlarimda his qilib boqmagan yangi tuyg'u va yangi tushunchalar, shundoqla texmi mustahkam iroda va kelajakka bo'lgan qat'iy ishonch ham uzilmas umidlarni baxsh etdi. Men Oklahoma bo'stonligida ko'zlardan notuvalliq, ammo umidvorlik nurlari yig'ib turgan bir indian bilan quchoqlashib do'st bo'ldim. U menga oxirgi bir indianning hikoyasini so'zlab berdi. Men yana Amerika dollarining inson hayotidagi ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy qimmatini, jumladan uning siyosiy qimmatini yana bir qitim tunib yetdim. Prezident saylamida o'zining ovoz berish huquqi uchun kurashgan Amerikaliklarning hayotida qaramoqqa bilinmaydigan ammo qonga singib ketgan siyosiy qizg'inlik, mundoqcha qilib aytganda vatanparvarlikning naqadar muhim ekanligini tushunish bilan biz Uyg'urlarning ruhiyatimizdagi doim og'zimizga oldigan millat va vatan iboralari to'g'risidagi tushunchalarimiz o'tirisidagi farqlarni yanama bir qadam his qildim. Agar hammamizda ana shu men ko'rgan oddiy amerikaliklarning hammasida bo'lgandek vatan va millat tuyg'usi yetarlik bo'lgan bo'lsa edi, balkim ko'zlarimiz bugünkidek yashang'irab turmas edi. Musofirlar naqsini undoq yaxshi ko'rmagan bo'lar edi. Balki hammamiz o'z kindiq qoldirimiz to'kilgan yerlarimizda go'yo xo'jayinlardek zabardast qadam tashlab ko'krigimizni kerigan holda yurgan edi. Amerikaliklarda mavjud bu vatanparvarlik ruhining bizda so'zligi yoki takommullashmaganligi va yoki umumlashmaganligi bilan Amerikaliklardan zo'r farqlarga ega ekanligimizni his qildim. Albatta, bir qancha yillar ichida mening so'zlab tugitib bo'lolmag'idek ta'sirotlarga erishganimda shak yo'q. Balki bu ta'sirotlar hozir ko'nirmoqda va yangilanmoqda. Hamda kundan kunga cho'nqirlashmoqda. Natijada ta'sirotlarimning davomining uzilmaydiganligida texmi shak yo'q. Men dastlabki ta'sirotlarimni suyimli do'stlarning fikr huzuriga tashlab, ularning menga o'xshash erkinlik ilohiga savol qo'yishini, hech bo'lmaganda o'z shapaloqlari bilan o'z yuzlarini qachatlab, o'z-o'ziga koyishini hamda 21-asrda yig'i zori noli faryodlarni emas, balki Uyg'ur insonlarining nurg'un yillardan buyon orzu qilib kelayotgan eng qimmatlik baxtlik kunlarini qo'lga keltirib o'z tuproqlarida sun'iy emas, balki haqiqiy to'y ma'rikalarini o'tkazishni to'liq orzu qilaman va tilayman. Balki Moskva xiyollarini o'qigan bo'lsangizlar, demak bu bizga o'xshash musofir qarindishimiz yanalam ashu xiyollarning davomini surib etibdi. Demak uning xiyollari tugamaydi ekan degan o'yga keldiganligingizga ishonchim komil. Qadrli do'stlar, amaliyotda biz hammamiz o'rtaq xiyollardir. U bizga ajdodlarimizdan miros qolgan. U quruq xiyol emas, balki haqiqiy orzu, umid, ishonch va cho'qim erishadigan yuksak g'oyadan iborat.
Söyümlük dostum, xiyollarimiz o'xshamdi ekan. Demak, xiyollar tugamaydi.